Laqayding labi bo'lmasa, gabi bo'lmaydi. Nima zamonda qoldik, a, nima zamonda. Odamlarga ham tushunib bo'lmay qoldi. Pul bersang, ololmasang, bermasang yomonsan. Nima degan kun bo'ldi bu? Qayta shu bekor qildimmi deyman-da shu ishni. Amsaya assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qandaysiz? Sen yaxshimi, zo'rmi? Nima ertamindan qobog'ingizning nasrinasi yo'q. Voh! Shu sayfi ishkal qiljiray. Kecha to'yda ko'rinmadingiz. Shuni orqasidan edim ah. To'yda kecha rosa gurung bo'libdi desangiz, yomon gurung ketdi, ha? Nima gurung? Sizning xabaringiz yo'qmi? Yo'q, barg'am yo'q bu. Kecha men ana Dolon akamerga mol haydab chiqib edim. Oldimdan mana shunday jilon fasillab o'tib ketdi. Bir xudo qaratdan hamsoya. Ey, yo'q, ey, hamsoya siz ham. Shunday jilon bormi har zamon? Yo'q, aytyapman-ku, mana o'ting, shunchalar bor edi-dang. O'ting, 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 o'ting. Maydon tevering, o'ting, o'ting. Shuncha bor edi, axi. O'ting, axi, o'ting, axi. Ishonmaysizmi? Shuncha bor edi. Mana shunchalar bor edi. Hamsoya. Fasillab o'tib ketdi oldimdan. Men Ko'rdim ko'zim bilan. Men sizni taniyman, o'ting. O'ting yana. Yana o'ting, o'ting, o'ting. Shunchalar bor edi O'ting, qalinligi. o'ting, o'ting, o'tavering. Mana shuncha jilon edi deyman. Hamsoya, Fasillab o'tib ketdi axi. To'g'risini ayting, axi, men sizni taniyman, hamsoya. Bilmayman axi, oldimdan bir narsa shildirab o'tib ketdi. Jilonmi edi, boshqa narsami edi?